Hayotim davomida yegan eng mazali taomlarimdan biri bo'ldi. Ishimizni mayda to'g'ralgan piyozni qovurishdan boshlaymiz. Tillarang tusga kirganda qiymani solib, tuz va ziravorlarni sozlab, qovurishda davom etamiz. Tomat solamiz. Men o'zim berkitgan зверобой dan soldim. Чеснок solib qovurib, oxirida kashnich solib aralashtiramizda, yarim piyola suv quyib, past olovda dimlab qo'yamiz. Kartoshka kesaman deb qarasam, насадка m juda kir bo'lib ketibdi. Buni tozalashda menga супер очиститель, гипоаллергенный, chaqaloqlar kiyimini ham zararsiz yuvadigan Bavi yordamga keladi. Bir qoshiq Bavi sepib, qaynoq suv quydimda, 10 daqiqaga qoldirdim. Bavini ishlatganimdan beri qo'llarim menga rahmat deyoryapti. Ana endi toza насадка da kartoshkalarimni kesib, qizib turgan yog'da orqa oldini qizartirib oldim. Folgadan qolip yasab, uni ichiga pergament kiydiramiz. Qolipim размер i 20 diametr. Qolipimiz ichiga kartoshkalarni videoda ko'rsatilgandek terib chiqamiz, ichiga qiymamizni solib, qirg'ichdan chiqarilgan сыр ni taxlab, alohida idishga tuxum, tuz, Rolton ziravori, sut qo'yib aralashtirib, chetga olib qo'yamiz. Ana endi qiymamiz ustini kartoshkani qolgan qismi bilan qoplab, tayyorlab olgan tuxumli aralashmamizni qo'yamiz. Ichlarigacha singishi uchun oralariga pichoq sayib qo'yamiz. 180 gradusda avval 10 daqiqa, сыр ini qo'shib yana 5 daqiqa pishiramiz. Ko'p restoranlarga kirib, har xil taomlar yeganman, lekin bunaqa mazalisini endi yeyishim. Ramazon tugashiga sanoqli kunlar qoldi. Iftorga siz ham albatta tayyorlab ko'ring.